Taxor viloyatining Xo'jag'or va Kunduz viloyatining Dashtarchi ulusvorliklari o'rtalaridagi umumiy yo'l ishining 40% olg'aligi. Taxor viloyatining Xo'jag'or mahalla mas'ullari va qarodod bo'lingan shirkat mas'ullariga ko'ra, ushbu umumiy yo'l kim Xo'jag'ordan to Dashtarchi tumanining Zardkamar otli sohasigacha yer va yo'lni o'ziga o'rab oladi. U xarajati 650 million afg'onidan oshiroq bo'lib, mamlakatimiz Afg'onistonning omma favoid vazorati tomonidan berilgandir. Mas'ullarga ko'ra, ushbu yo'l ishi tugalganidan keyin xalqqa ayrim osonchiliklar muhayyo bo'lishi mumkin. نظارت میکنیم کارشان بسیار خوب است و خیلی خوش هستیم دیگه الحمد که در آینده هم کار از استاندارد خوبتر بیاید. مردم خود میخواهیم به خاطر حفظ مراقبت پروژه و از نظام امارات اسلامی باید همکار باشند و همیشه وقت همکاری ها بوده که امروز الحمدلله ما مستفید یک پروژه شدیم. پروژه بروزو 30 نفر bizlar kishilar ishlaymiz. Ishi 35% pesh ketgan, 65% qolgan. Degan xazinasi ham 652 million. Ana shu holda Xo'jag'or xalqi mazkur yo'l qirto'gish ishining davomidan xursandlik bildirib, boshqa qolgan Dashtarchi tumanigacha yo'l qirto'gish ishining davom berishini ham mavjuda hukumat boshliqlaridan eslab o'tdilar. Sarak obod bo'lsa, biz hamisha xushmiz. Shahrimiz obod bo'ladi, millatimizga bir naf keladi. Motorvonlarga suhlat bo'ladi, kiro arzon bo'ladi. 15 kilometr Sarak Stadi Ursuli Xo'jag'or obod bo'ladi. Biz xursandmiz, juda xursandmiz ki obod bo'lsin, shahrimiz yeba bo'lsin. Boshqa kishilarga boshqa 6 Ursolikdan ham javor kerak, ular Kunduz markaziy zon boradi. Bular bu Sarakdan qablan Sarakka borgicha, kelgichada avtomobillar ko'p mushkul edi. Ilgariroq borolmaychada Faramoskop Imorat Islomiy Afg'onistonga ko'p xursandmizki, bu hisob uchun tavajjuh qilyapti. Aytilishicha, Xo'jag'or yashovchilari ushbu 15 kilometr yo'lning asfalt va qir bo'lishidan xushxorlik bildirib, boshqa Movaroyi Ko'kcha ketadigan 7 ulusvorliklar umumiy yo'lining asfalt va qir bo'lishining ham mavjuda hukumat boshliqlaridan eslab o'tdilar.